Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana yana bir obyektimiz bitdi. Bu Paxtakordagi obyektimiz. Buni ustiga краска sepib berganmiz. Краска oq qora bo'lgan. Tummalari qora. Откос larga тяга qildik mana. Откос lar тяга. Juda chiroyli chiqargan тяга. Ustini kafon qilardik odatda, hozir тяга qilyapmiz. Eshikdagi oyna. Videoni eski holatini ham tashlayman. Bitta baho berasizlar. Yoqgan bo'lsa подписка, лайк. Ishlaring yurishmasa ham, do'stlaring yoningda turishmasa ham, kecha bir so'zingga mushtoq yurganlar hatto qo'l uzatib ko'rishmasa ham.